Shu yaqin kunlarda aynan shu olchali tart retseptini qidirib qolishinglar aniq. Shuning uchun hoziroq сохранить qilib. Pishirish uchun atigi 20 daqiqa vaqtingiz ketadi. Sariyog'li massa ustiga quruq mahsulotlarni solib xamir qoramiz. Tezgina pishguncha olchali konfityur tayyorlaymiz. Kerakli bo'lgan mahsulotlarni videodagidan topishinglar mumkin. Pishgan tart ustiga olcha konfityurdan solib, sovutgichga yuboramiz. Albatta, muzqaymoq bilan tortinglar.